Assalomu alaykum, futbol xotmantara e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Messi erkin agentga aylandi. Argentina hujumchisi Lionel Messi erkin agentga aylandi. Uning Barcelona bilan shartnomasi 2021-yil 1-iyulgacha hisoblab chiqilgan. Yaqinda ko'plab ommaviy axborot vositalari Barcelona 30 yoshli argentinalik bilan 2023-yilgacha yangi shartnoma borasida muzokara olib borish mumkinligi haqida xabar berishdi. Ammo bu haqda hali rasmiy xabar berilmagan. Shuningdek, og'ir moliyaviy vaziyat tufayli ko'kkonekta rahbariyati Messi bilan 200 million yevroga baholangan yangi shartnomani rasmiylashtirish uchun yangi sarmoyalarni jalb qilishga urinib ko'rgani ta'kidlandi. Messi 2000-yildan beri Barcelona tizimida ishlaydi. Argentinalik futbolchi birinchi jamoaviy debyutini 2003-yil noyabr oyida o'tkazgan. O'shandan beri 778 ta o'yin o'tkazib, unda 672 ta gol urdi va 305 ta golli pas berdi. O'tgan mavsumda Messi barcha turnirlarda 47 ta uchrashuv o'tkazdi. Unda 38 ta gol urdi va 6 ta sariq va 1 ta qizil kartochka bilan 14 ta golli pas berdi. Eslatib o'tamiz, kommentariyada yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Rasman Sancho Manchester United futbolchisi. Dortmundning Borussiya klubi rasmiy sayti Winger Jadon Sancho transferi borasida Manchester United bilan kelishuvni tasdiqladi. Unga ko'ra, angliyalik futbolchining transfer summasi 85 million yevroni tashkil qiladi. Yaqin vaqt ichida Jadon qizilvislarda tibbiy ko'rikdan o'tadi. Eslatib o'tamiz, Sancho MU safida haftasiga 250 ming funt sterling maosh oladi. Kabak Liverpoolni tark etdi, futbolchi Germaniyaga qaytdi. Himoyachi Ozan Kabak Liverpoolni tark etib, Germaniyaning Schalke jamoasiga qaytdi. Bu haqda Qizillar matbuot xizmati xabar berdi. Liverpool ko'plab jarohat olgan futbolchilar tufayli Pitmenga ijaraga berilgan futbolchini sotib olmaslikka qaror qildi. Ammo futbolchi Liverpool rahbarlari va murabbiylar shtabini hayratga solmagandek. Sizga kelgan kunimdan boshlab menga ko'rsatgan rahim shafqatingiz va qo'llab-quvvatlashingiz uchun minnatdorchilik bildirmoqchiman. Menimcha bu yerda 4 oy ichida to'plagan tajribam juda muhim edi. Men murabbiyim Yurgen Kloppdan va barcha jamoadoshlarimdan ko'p narsalarni o'rgandim va men ushbu maxsus oilaning a'zosi ekanligimdan faxrlanardim. Bu yerda Liverpoolda o'tkazgan kunlarimni har doim katta baxt bilan va siz menga bag'ishlagan maxsus qo'shiq bilan eslayman, deydi Kabak. O'tgan mavsumda Kabak Liverpool safida 4 ta sariq kartochka olgan barcha turnirlarda 13 ta uchrashuv o'tkazgan. Ramos PSG'ga o'tishga yaqin turibdi. Ispan nashri xabariga ko'ra, Madridning Real klubi sobiq himoyasi Sergio Ramos tez orada PSG futbolchisiga aylanishi mumkin. Hozirda 35 yoshli ispaniyalik futbolchining parijliklar bilan muzokaralari yuqori bosqichda. Futbolchi PSG'ga tekinga o'tadi. Chunki u shartnoma muddati tugagandan so'ng Realni erkin agent sifatida tark etdi. Yaqin kunlarda ikkala tomon ham shartnoma bo'yicha kelishib, yakuniy qarorni qabul qiladi. Son Tottenham bilan yangi shartnoma imzolash arafasida. Tottenham forvardi Son Heung-min kelasi mavsum klubini o'zgartirmoqchi emas. Bu haqda jurnalist Fabrizio Romano xabar qilmoqda. Manbaga ko'ra, yaqin orada Son shporlar bilan yangi shartnoma imzolash arafasida turibdi. Koreys London klubida baxtiyor. Eslatib o'tamiz, bir kun oldin Tottenhamga yangi murabbiy tayinlangan edi. Shimoliy London jamoasini Wrexham sobiq murabbiyi Nuno Espirito Santo boshqaradi. Ashraf Hakimi PSG o'tsa Real ulush oladi. Inter himoyasi Ashraf Hakimi PSG o'tsa Real klubi FIFA'dan ulush oladi. AS tarqatgan xabarga ko'ra, uning transfer narxi 70 million yevroga baholanmoqda. Madridliklarga esa 2.1 million yevro tegadi. Qirollik klubiga ushbu pul futbolchini tarbiyalagan uchun beriladi. Eslatib o'tamiz, Ashraf 19 yoshgacha Real akademiyasida tarbiyalangan. Madrid Hakimini 2020-yilda Interga 40 million yevroga sotib yuborgan edi. Men endi terma uchun o'ynamayman. Real yarim himoyasi Toni Kroos Germaniya terma jamoasi Yevropa chempionatini erta tark etgandan keyin mamlakat bosh jamoasida boshqa to'p tepmaslikka qaror qildi.
Angliyaga 0-2 hisobida boy berilgan o'yinda to'liq ishtirok etgan futbolchi bor e'tiborni klub miqyosidagi faoliyatiga qaratishni ma'lum qildi. 31 yoshli futbolchi Germaniya terma jamoasida 2010 yildan beri o'ynayotgan edi. Gross terma jamoasi safida 2010 yilgi jahon chempionatida bronza medal sovrindori bo'ldi. 4 yildan so'ng mundialda g'olib chiqdi. Tajribali yarim himoyachi 2012 va 2016 yillarda Yevropa chempionatlarida 2 bor 3-chi o'rinni egallagan. Toni Kroos tez orada xalqaro faoliyatini yakunlaganda rasman e'lon qilishga tayyorgarlik ko'rmoqda. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.